Hayotimda ko'p voqealar bo'lib o'tdi. Sizga va'da berganimdek, rasmimni oxirgi bazani jo'natayapman. Va bu eng so'nggi va oxirgi xatim. Alvido. Sen bola juda ko'p adashyapsan. Ahvolingni qara endi. Senda faqat e'tibor, mansab, obro'. Bitta senga qiyin emas. Go'zal meni ham do'stim. Rozing keldim yo laychalaringga bor. O'zini qo'lga qoch. Senga nima kerak? Seni eng katta minusing mana men bo'laman. Yaxshi. 22 yanvardan. Ostani tashlab qochib ketilmaydi. Tashlab ketilmaydi. Yurtimiz kinoteatrlarida tomosha qiling. Meni eng yomon ko'rganim qachonki meni yaqinlarimni xafa qilsa. Darbadar.